Assalomu alaykum, Tez bozor kanalini ashaddiy kuzatuvchilari. Mana men bugun sizlarga skuterlar narxlarini yoritib berishga Qo'qonga, Dang'araga kelganmiz. Xo'p, bularimiz narxlari, общий skuterlar, 3 g'ildirakli skuterlarimiz 900 dollardan 1600 dollargacha berishar ekan. Bag'da 2 g'ildiraklilarimiz bor. Aka, nechi pul deysiz? 210 dollardan 800 dollargacha. 210 dollardan 800 dollargacha bunaqa ikki g'ildirakli skuterlarimiz bor ekan. Manzilimiz Qo'qon, Dang'ara. Kelsalaring, shunday yo'lni ag'dan kelganda yo'lni chap tarafida joylashgan. Buni qaranglar. Vau deydigan joylari bor ekan bu yerda. Bularni nechi pul, aka, bu? Bular, aka, 700 dollar, 800 dollarga beradi. 708 dollarga shunaqa olib, yengil haydasalaring bo'laverar ekan. Samokatchalarimiz ham bor ekan. Nima deysiz, aka? Qo'yib yuboraveramiz, aka. Yosh bolalarga unaqa samokatchalarimiz ham bor ekan. Nechi pul, aka, bularimiz? Samokatchalarimiz 150 ming so'mdan 300 ming so'mgacha. 150 ming so'mdan 300. 120 kilo, 130 kilogacha ko'taradi bemalol. Ha, buni ko'tarishi 120 kilo, 130 kilogacha bemalol ko'tarar ekan. Xo'p, ana bu mashinalarimiz nechi pul, aka, ularimiz? Mashinalarimiz 100 dollardan 400 dollargacha bor. 100 dollardan 400 dollargacha mashinachalarimiz bor ekan. Xo'p, bag'da yana yosh bolalarga anaqa 3 g'ildirakli velosipedlarimiz bor ekan. Bularimiz nechi pul, aka? Bular 200 ming so'mdan 500 ming so'mgacha. 200 ming so'mdan 500 ming so'mgacha ekan. O, bu nechi pul, aka, endi bu? Mototsiklimiz? Injektor motor, 2000 dollar beryapmiz. 2000 dollar. Masalan, bosib yuboradigan joyi ekan. Xo'p, mana ularimiz nechi pul, aka? Bularimiz, aka, 620 dollar. 620 dollar. Bularichi? Buni 820 dollar. Velosipedlarimiz nechi pul, aka? Velosipedlarimiz 500 ming so'mdan ketaveradi. 800 ming so'm, 1,5 million so'mgacha. Har xil turdagi velosipedchalarimiz bor ekan. Yoshi kattalarga ham bo'laveradi, a, u? Mana ular, a? Tevadagilarchi, aka, bu? Yosh Tepadagilari bolalar. 400 ming so'mdan 500 ming so'mgacha. 400 ming so'mdan 500 ming so'mgacha velosipedlarimiz bor ekan. Xo'p. Mana bu hali nimami bu? Nogironlargami? Ha, invalid. Invalid. Nechi pul, aka, bunisi? Bunisi 550 dollar. 550 dollarga shunaqa invalidlarga bor ekan. Yana yo'lida qilib berasizlar, aka, a? Beramiz. Доставка xizmatlarimiz, aka? Доставка xizmatlarimiz vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Бесплатный, a? Yo kelishilgan, бесплатный. Xo'p. Bularimiz, aka, bu? Yosh bolalar 2 kishilik. 600 ming so'mdan 750 ming so'mgacha. 600 mingdan 750 minggacha. Kolyaskalarimiz, aka? Kolyaskalarimiz 60 dollardan 100 dollargacha. 60 dollardan 100 dollargacha kolyaskalarimiz ham mavjud ekan. Xo'p.